Assalomu alaykum. Bugun realizm va bavarizm haqida biroz fikrlashsak. Umuman realizm degani nima degani? Realizm bu lotinchada narsa ma'nosida keladi, ya'ni moddiyat ma'nosida keladi. Bu san'at va adabiyotdagi uslub, shuningdek bu falsafiy doktrinadir. Unga ko'ra ko'rinib turgan moddiy dunyoning inson ilmi va taassurotiga qaramasdan borliq mohiyatini bildiradi. Realizmning turli yo'nalishlari bor. Masalan, siyosiy realizm bor. Siyosat va paradigma, ya'ni paradigma degani misol, paradigmadagi xalqaro munosabatlarning va siyosatshunoslikning Ganz Morgenthau, ya'ni bu amerikalik siyosatshunos olim Ganz Morgenthau ta'limotiga asoslangan bir yo'nalishdir. Uning an'analari Nikola Machiavelli va Thomas Gobbesga borib taqaladi. Shuningdek, san'atdagi realizm bor. Bu yo'nalish borliqning serqirra va tipik ko'rinishida iloji boricha to'liq adekvat, ya'ni xolis tasvirlanishiga aytiladi. Shuningdek, tasviriy san'atdagi realizm, tanqidiy realizm, teatr realizmi bor, masalan, magiya, ya'ni sehrli, ya'ni sehrgarlik, ya'ni jodugarlik realizmi, ya'ni mistik elementlarni o'z ichiga oluvchi realizm, sotsialistik realizm, falsafa realizmi, illyuzionizm, ya'ni falsafaning pozitsiyasi, sodda realizm, epistemologiya va neorealizm kabi turlari bor. Endi bavarizm nima? Bavarizm bu orzular ro'yosining, ya'ni fantaziya bilan haqiqatning aniq chegaralash imkoni yo'qligiga aytiladi. Bavarizm g'oyasini ishlab chiqqan odam bu fransuz faylasufi Jul de Gotyedir. Gotyening fikriga ko'ra, bavarizm bu inson xususiyatining alohida dunyoni boricha fikrlashiga aytiladi. Bu tushuncha alohida insonlar, ba'zan esa butun bir xalqlarning xom xayolga berilishi xususiyatini oldini olishga qaratilgan g'oya edi. Mashhur ibora: xayolparastlik bu haqiqiy holat bilan jangdagi yagona quroldir, degan iborani ham aynan bavarizmga tegishlidir. Insonga o'z orzu umidlaridan u ham xayol ekanligini bilsa-da, bu ro'yodan voz kechishi oson emas. Shuning uchun u doimo bu xayollarga bahonalar, ko'mak kuchlarini izlashga harakat qiladi va uni puch bo'lsa-da g'oyalar bilan to'ldirishga harakat qiladi. Shular asnosida inson o'zining go'yo dunyosini yaratishga, realizmdan uzoqlashishga urinadi. Ammo haqqoniy, shafqatsiz hayot bilan to'qnashgach, haqiqiy hayotni qabul qilish og'ir kechadi. Ba'zilar esa bunday uchrashuv fojiali va yakuni bo'lishi mumkin. Bu bilan nima demoqchimiz? Bizda aynan mana shu bavarizm xususiyatlari, afsuski bizning xalqimizning katta qismida mana shu bor bavarizm. Ya'ni biz realizmdan ancha uzoq, ya'ni xom xayollarga ko'pincha beriladigan bir odamlarga aylanib qolganmiz. Ya'ni real hayotni ko'pincha o'sha romantizmdan, ko'pincha xayolparastlik bilan ajrata olmay qolyapmiz. Bu esa albatta o'sha xalqning uzoqqa bora olmasligi, umuman olganda taraqqiyotga erisha olmasligimiz ham menimcha mana shu bavarizm bilan bog'liq bo'lsa kerak. Biz o'sha xom xayol va ro'yolardan voz kecha olmayapmiz. Sovet davrida bizni o'sha romantizm bilan tarbiyalashdi, xom xayol bilan tarbiyalashdi, utopik qanaqadir kommunistik utopiya bilan, go'yoki yaqinda mana shu qattiq ishlasalaring, ya'ni biz uchun kallani ishlatmasdan ishlasalaring, biz sizlarni qandaydir bir kommunizmga olib boramiz, go'yoki yerdagi jannatga olib boramiz, degan g'oyani bizni miyamizga quydi. Buni salkam asrlar, bir asr davomida mana shuni quydi bizni miyamizga. Afsuski, bu g'oyalardan, umuman mana shu qarashdan, bavarizmdan biz hali ham qutula olganimiz yo'q. Go'yoki hamma narsani bizga kimdir muhayyo qilish kerak. O'sha bizga o'sha davlat tepasidagi bir guruh odamlar yoki bitta partiya bizga hamma narsani muhayyo qiladi, biz o'shalar uchun ishlasak bas, degan tor bir qobiqqa o'ralib qoldik.
Ya'ni biz realizmdan uzoqlashdik. Mana nima uchun sovet davri SSSR parchalangandan keyin millionlab odamlarimiz ana shu haqiqiy real hayotga peshonasi urilgandan keyin qiyin ahvolga tushib qoldilar. Qiyin ahvolga tushib qoldilar. Chunki boshqacha fikrlashga, boshqacha harakat qilishga odamlarimizni o'rgata olmadik. Menimcha bu hozir ham mana shu biz hozir ham bizni ta'limdagi, hozir ham oilamizdagi tarbiyamiz, umuman bizni dunyo qarashimizni shakllantirayotgan, shakllantirishga bo'lgan barcha omillarni bir ko'rib chiqishimiz kerak yoki mana shu yo'nalishda bizni siyosatshunoslarimiz, o'sha psixologlarimiz, umuman ustozlarimiz mana shu yo'nalishda ishlasa yaxshi bo'lardi deb o'ylayman. Biz maktabdan, bog'chadan o'sha bolaga kelajakda unga ertaklar emas, bir ro'yo ertaklar emas, unga real hayotni o'rgatishimiz kerak menimcha. Mana shundagina jamiyat bir taraqqiyotga erishsa kerak. Ya'ni bu tendensiya ko'rinyapti-ku, o'sha odamlarimiz o'sha afsuski, ana shu tor fikrlashdan, tor doiradan chiqib keta olmayapti. Bu dahshat. Masalan, odamlarimizga hech kim unga taqiq qo'ya olmaydi. Katta uy qurishga, qimmat mashina olishga yoki yana bir allambalo umuman jamiyatga ham, o'zini oilasiga ham, iqtisodiga ham bir tiyinlik foydasi yo'q amallarni bajarishga hech kim ularga taqiq qo'ya olmaydi. Lekin xalqni, odamlarning o'zi mana shu narsani sekin-sekin tushuna olsagina biz oldinga siljish, ya'ni jamiyat oldinga siljiy oladi. Biz afsuski bu narsalarni hozirgacha ko'ra olmayapmiz. Ya'ni millionlab pullarimizni umuman havoga sovurish. Bu hayratlanarli. Bunaqada hech qachon bunaqa mamlakat, bunaqa xalq oldinga keta olmaydi, taraqqiy qila olmaydi. O'zimiz ko'p juda ko'p ayblar afsuski o'zimizda. Biz buni his qila olmayapmiz, chiday olmaymiz. Agar o'zimizni ayblasak, ana kimdir bizni ayblasa, biz chiday olmaymiz. Ming afsuski bu hammamizda bor. Bizda o'zini o'zi tanqid qilish degan xususiyat afsuski yo'q. Bizni tanqid qilyaptimi? Albatta, u tanqidga. Endi bu haqorat bilan tanqidni albatta farqi katta. Insonni haqorat qilish, ya'ni uni nimasiga tegish, hamiyatiga tegish bu noto'g'ri. Ammo uni haqqoniy tanqid qilish va mana shu tanqidga chiday olsakgina biz o'zimizni o'zimiz tanqid qila olsakgina, o'zimizni jamiyatimizni, o'zimizni xalqimiz, o'zimizni xususiyatlar, kerak bo'lsa tariximizni ham tanqidiy qarashga o'rgansakgina bir narsaga erishamiz. Ulardan saboq olsakgina bir narsaga erishishimiz mumkin. U quruq maqtanish, quruq o'sha nima bilan hech qanaqa ish bitmaydi. Tariximizni olaylik, masalan, ham biz ba'zi bir shu saltanatlarni, ba'zi bir shaxslarni nihoyatda ulug'lab yuboramiz. Afsuski, real qarasak, realizm bilan qarasak, unaqa emas. Bitta odamni juda bir nima darajaga olib chiqib qo'yish unaqa emas. Masalan, ayniqsa podsholar, sarkardalarni ideallashtirish mumkin. Endi ideallashtirish u ulug' avliyo sifat odamlar, payg'ambarlar, ular ideal yoki avliyolar, katta-katta olimlar, dunyo falsafasiga, dunyo fanlariga qo'shgan odamlarni to'g'ri biroz ideallashtirish mumkin. Endi juda ham ideallashtirmasak ham shunga yaqinlashtirishimiz mumkin. Ammo sarkardalar, odam o'ldirgan, minglab odamlarni o'ldirgan, minglab joylarni bosib olgan katta-katta saltanatlar qurdi deb ularni biz ideallashtirishimiz menimcha noto'g'ri. Bu butun dunyoda hozir mana shu narsalar ko'rib chiqilyapti. Hatto Amerika Qo'shma Shtatlarida ham o'sha Amerikani otalarini hatto tanqid qilyapti. Shunday ulug' davlat qurib bergan bo'lsa ham. Ko'ryapsizmi? Realizm bilan qarashni o'rganish kerak. Bizda haligacha nima o'sha ahvol? Mana qishloqlarimizga borsak, tor, nihoyatda tor fikrlash, tor doirada fikrlash. Juda primitiv. Xuddi mana bu botqoqning ichidagi o'sha boyagi baqa yoki qurbaqa go'yoki o'sha joyini dunyoning eng baland joyi bo'lsa kerak, eng bir gulzor bo'lsa kerak deb o'ylaydi. To'g'ri, har birimiz vatanni sevishimiz kerak. O'zimizni, u har bir tug'ilib o'sgan joyimiz, kindik qonimiz to'kilgan joy, u muqaddasdir. Ammo uni taraqqiy qildirish
Nima uchun biz taraqqiy qildirishga harakat qilmasligimiz kerak? Nima uchun biz o'sha joy o'sha boyagi bavarizm, ya'ni orzular ro'yosi, ya'ni fantaziya bilan haqiqatni ajrata olmasligimiz kerak? Axir u yerimiz yashash tarzimizni bir yaxshilab e'tibor beringlar. Biz qanchalik bir nimada orqadagi bir millatlar qatoriga tushib qolishimiz bu dahshatlik-ku. Uyimiz katta, lekin qishda isimaydi. Oddiy misol, biz gigiyenani mana tarixdan juda maqtanamiz-da, go'yoki Yevropani yomonlaymiz. Yevropada o'rta asrlarda hojatxona bo'lmagan, ular o'sha derazadan otgan, balobattar. Lekin hozir o'zimizning ahvolimizga bir qaraylik. O'zi Yevropani gapirmay qo'yaveraylik. O'zimiz ta'limdagi mana men o'sha Sovet davrida ham hozir ham mana shu narsalar o'zgargani yo'q. Oddiy ta'limni isloq qilmoqchi bo'lsalaring, oldin uni hojatxonasidan boshlang. Hojatxonasidan boshlang. U hojatxonalarning ahvolini qaranglar. Unaqa hojatxona bilan, unaqa hojatxonalarni ko'rgan bolalarning psixikasida qanaqa o'zgarishlar, u qanaqa qilib u yerda odam o'qishi mumkin? Qanaqa qilib u o'qishga mehr qo'yishi mumkin? Go'daklikdan o'shanaqangi iflos joyini ko'rgandan keyin u albatta u dahshatga tushadi. Uni psixikasi buziladi. U yaxshi ilm ola olmaydi unaqangi joyini ko'rgandan keyin. Agar mana shu ta'lim mutasaddilari mana necha yildan mustaqil bo'lganmiz, 30 yildan oshdi. Har bir maktabni birinchi navbatda uni remontini nimadan boshlash kerak edi? Hojatxonadan, uni eskicha primitiv haligi o'rta asrlardagiday emas. Uni kanalizatsiyasini yaxshilash kerak. Uni eng zamonaviy nimalar bilan ta'minlash kerak, uskunalar bilan. Inson o'sha joyga kirgandan keyin insonni ko'ngli aynimasin. Ya ayniqsa go'daklarni, u bos nimalarni gapirmay qo'yaveradi kattalarni. Hojatxonani ko'rsangiz, tepib ketgan, yozib ketgan, chizib ketgan. Bu nimadan? Bu o'zimiz tarbiya, yaxshi tarbiya bera olmasligimizdan. Mana birinchi sinfdan o'rgataylik insonni qanday qilib hojatxonaga kirish kerak, qanday qilib o'sha orqasini tozalab ketish kerak. Ming afsuski, kerak bo'lsa mana shu katta-katta tashkilotlarda ham ko'rib jirkanib ketasan ba'zi odamlarni qilayotgan shu. Orqasini tozalab ketishni bilmaydi. Katta tashkilotlarda ishlaydigan, galstuk taqib yuradigan madaniyatli odam deb o'ylaysan, lekin o'sha orqasidan hojatxonasiga kirsang, uni madaniyat saviyasini ko'rasan. Ta'limni birinchi navbatda bolalarni, go'daklarni ana shu narsalarga, gigiyenaga o'rgatishimiz kerak birinchi. Mana Yaponiya ta'limi bejizga yaponlar dunyodagi oldingi xalqqa chiqqan, oldingi xalqlar qatorida emas. Ular o'sha dastlabki yillarda ularda mana baho qo'yilmaydi yapon maktablarida. Yapon maktablarini bir o'rganinglar, dastlab bolaga to'liq madaniyat o'rgatiladi. Kerak bo'lsa hojatxonada qanday o'tirish kerakligi, orqasini qanday tozalab ketish kerakligi. Salom berish kerak, kattalarni hurmat qilishga, o'qituvchilarni hurmat qilishga, umuman jamiyatni hurmat qilishga, jamiyatda o'zini qanday tutish kerakligini o'rgatilish kerak dastlab. Bu bog'chadan boshlash kerak. Bog'chadagi bolalarni aldab, ularni haqqini yeganingdan keyin bog'chadagi bolalarni psixologik sen to'g'ri yo'nalish bera, tarbiya bera olmaganingdan keyin tabiiy u jamiyat u tuzalmaydi unaqa jamiyatlar. O'sha sovet eskicha nimada qolib ketaveradi, tuzalmaydi. Insonlar ham real fikrlay olmaydi. Mana o'sha qishloqlarga borsang, bir juda ham bir primitiv fikrlash. O'sha ichidagi bir badavlat odamlarning 4 ta 5 tasini faxrlanib maqtanish, o'sha bizdan palonchi odam chiqqan deb maqtanish bo'ldi. Lekin ahvol dabdala. Hayron qolasan, bunaqa primitiv bizda palonchi boy bor, u dunyoda eng katta boy. Bo'lsa bir 200-300 ming dollar puli bor. O'shani butun dunyoda eng katta. U dunyo miqyosiga olib qarasak, u bir oddiy bir o'rta xolam emas aslida bunday o'ylab qarasak. Yoki undan yoki boshqacha fikrlash. Go'yoki bizdan chiqqan palonchi odam dunyoda eng qudratli, eng kuchli. Unaqa emas. Real qarasak, aslida unaqa emas. Yoki umuman boshqacha. Mana tarixiy faktlarda ham xuddi shunday. Ya'ni o'sha faqat bizniki, biz bo'lmasak dunyoda hech narsa o'zgarmasdi. Biz dunyoda o'sha butun tamaddunlarni biz qo'yganmiz.
unaqa fikrlash kerak emas. Butun dunyo, butun bashariyat mana shunday. Hamma o'zini tamadduniga ega, barcha xalqlar o'zini tarixiga ega va barcha xalqlar bir-birining tarixini endi hurmat qilishni o'rganish kerak. U bir-biri bilan qarama-qarshi bo'lgan o'tib ketdi, o'tadigan ishlar bo'ldi. Endi ularni chuqalab, ularni biz mana sizlarni qirib tashlaganmiz, portlatib yuborganmiz, bosib yuborganmiz. Unaqa narsalarni to'xtatish kerak. Mana shu haligacha mana urushlar, turli xil siyosiy qarama-qarshiliklar mana shundan kelib chiqyapti-da. Biz real qaray olmayapmiz-da. Hali ham biz bavarizmda yuribmiz. Ya'ni orzular ro'yasi bilan fantaziyani aniq chegaralarini biz aniq bila olmayapmiz. Biz xayolparastlikda yuribmiz. Kecha bitta nima ko'rdim? Amerikadan yuboryapti bir yigit ijtimoiy tarmoqlarda. Bu yoqqa Amerikada sizlarga pul oqib tushmaydi. Ya'ni kelishing bilan senga hech kim pul bermaydi bu yerda. Bizda hali ham mana shunaqa primitiv fikrlash bor. Go'yoki Rossiyaga boraman yoki Amerikaga boraman, osmondan pul shaloplab oqib tushsa kerak. Unaqa emas. Real hayot dahshatli. Real hayot dahshatli. U yerga borgandan keyin ming it azobini ko'rasan. Biz uni boshimizdan kechirganmiz. Mana Rossiyadagi o'sha jigarlarimiz buni yaxshi biladi. Ishi yurishganlar u endi to'g'ri, ular ancha yaxshi bo'lib ketdi, necha yillar davomida ishlab. Ammo endi borayotganlar bu mislsiz qiyinchiliklar ko'rishini hali boshidan kechirishini bilib borish kerak u yerlarga. Tayyor bo'lib borish kerak. Psixologik to'g'ri, bizning xalq juda chidamli, juda nima? Mana shu qiyinchiliklarga uchramaslik uchun jamiyat o'qish kerak. Jamiyat ko'proq ilg'or, progressiv g'oyalarni o'ziga ola bilish kerak. Shundagina biz o'sha qiyinchiliklardan qutulib keta olamiz oxir-oqibat. Agar bu bavarizmdan qutulmasak, biz o'sha xayolparastlikdan qutulmasak, bu jamiyat davom etaveradi. 20 yildan keyin ham g'ingshib yuraveramiz. 30-40 yildan keyin ham yana o'sha kimlarnidir ayblab, biz o'zgartira olmaymiz. O'zgartira olmaymiz, chunki bizni primitiv fikrlashimiz bilan bizni bir guruh odamlar boshqarib, ustimizdan masxara qilib yuraveradi. Lekin fikrlasak, ong bilan nima qilsak, sekin-sekin o'zgartira olamiz. Butun jamiyatni ham umuman nimani o'zgartira olamiz hayotimizni. Ya'ni yaxshi yo'lga kirita olamiz. Boy badavlat bo'lamiz, taraqqiy qilgan bo'lamiz va dunyodagi eng ilg'or xalqlar qatoriga kiramiz. Faqatgina buning uchun mana shu xayolparastlikdan qutulish kerak, tamom.